Ota-onang olamdan o'tdi. Namatakli hollaringga sening akang oilasi bilan ko'chib keldi. Sen shundan keyin u yerga boshqa bormading. Men yangi og'riqli xotiralardan qochayotgan bo'lsang kerak deb o'ylagandim. Bu haqda o'zingga ham aytdim. Butunlay boshqacha javobni eshitdim. Yo'q, men xotiralardan qo'rqmayman, shunchaki u yerda ular yo'q. Dekoratsiyalar qoldi. Qahramonlar esa ketdi. Oyim eshikni bizga boshqa ochmaydi. Dadam meni sigareta bilan ko'rib qolibdan beh bermaydi. Qadirdon uyimda ularning mavjudligi endi menga yetishmaydi. Boshqa tomondan sevgan, ammo endi topa olmaydigan kishilarimni eslash uchun alohida joyga ham muhtoj emasman. Ular mening yuragimda.